Spark. Qilichman degan Spark тонировка lari bilan hamma yoq tayyor ekan. Xo'p, дефлектор balo battarlar qilib qo'yilgan ekan. Xo'p, yurgani 33 217. 33 000. Yo'q, qora пленка emas. 33 000 yurgan. Yili nechi ekan, aka? Kimdan ekan? Yili nechi ekan, aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yili 19 aka. 33 000 yurgan. 19. Краска si? Ayta yuzaki краска si. Qirilganga sepilgan aka, ammo шагрень lari ham shu zavod qilib sepilgan. Yo'q. Ruxsati bor тонировка ni. Bor, ГАИ gacha bor. Nimasigacha bor? ГАИ gacha. ГАИ gacha. ГАИ dan ag'iga yo'q ekan. Avtomat. 33 ming. Bunaqa Mercedes balobattarlar ham qilib qo'yilgan ekan. Yaxshi, holati zo'r. Nechi pul deyapsiz, aka? Nechinchi pozitsiya bu? Nechinchi Eng full aka. Eng fulli. Nechi pul? 9 mingdan tushib 9 ming. Qora gibo, o'sha Malibular rangi. Pultlarigacha bor ekan. Nechi aka nomeringiz? 90lik. 90lik 221 221 0055. 0055 9 ming. Qiziqqanlar bo'lsa.